Kiyimlarimiz. Bular kimdan aka? Ha. Bemalol ishlarga kiygani. Ha, bular ham sizdanmi, opa? Ha. Eski. Tifallarimiz nechi pullar? Ular 20 dan beryapti. 20 dan. Bu piyodalarimiz yangi ekan a? Ular piyolalari ikkosi ham yangi. Bittasi 8000 kamida, bittasi 5000. Donasiga. Undan tashqari kiyim kechaklari bor ekan. Mana oyoq kiyimlari. Undan tashqari mana chevarchilik ishlari bilan ham shug'ullanar ekan Hoji opa. Opajon, nomeringizni ayting bularga. Hammasiga. Anaqa YouTube'ga qo'yapman-da video. O yana chiqadi. Siz ko'rinmaysiz. Yo'q. Ayting. Telefon qilishyapti klientlar, ha. 571 571 91 91. 91.